Are you listening? Damn. Bu hayatta insan zatıya ne matematik vermeydi? Ha bitti komentariyeni okup çıkamandı, o şey komentariye cevap vermiş. Onun içi de negatif ne hazırladıklar ama pozitif ne hazırladıklar. Nege sizde futbol kem yok ki yok desem bana. Başı da olsa gerek de, lakin hazır kem nege? Akula bile lakka bala kısa alıştır yapı, yedir oraya. Sen bulmaydı, Barsa yok yeri ya. O, maştaka bu. Maştaka ne derse bu? Kinyansız mı? Dagor vermiydi o. Aynı damda, eğer de sır bulmasa YouTube'dan top etken de aramadığınız kança. Are you listening? Damn. Yeah. Assalamu alaikum qadirdon dostlar, e'tiboringiz markazida Zamon TV kanali hamda onlayn jahonining navbatdagi sonini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi mehmonimiz Fezod kanali hamda aynı damda Money Club kanalining bosh admini, shuningdek Turf olam kanalining asoschilaridan biri hisoblangan, shuningdek YouTube olamida o'zgacha yo'nalishda ish olib boradigan G'arat akamiz onlayn choyxonamizga tashrif buyurgan. G'arat aka, choyxonamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Agar yaxshimisizlar, solinglar yaxshimi? Hammasi joyidami? Chiqichikimi? Avvalambor sizga rahmat, Said Akbar, asmaingizga taklif qilganingiz uchun. Va ajoyib suhbat kuryapganingiz uchun joningiz sog' bo'lsin. Allohim boringizga shukr. Rahmat katta. E'tiboringiz uchun ham. G'arat aka, sizga ham kattakon rahmat. Sizga bergan taklifimizni qabul qilganingizdan boshimiz ko'p ketdi. G'arat aka, savollarimiz haqida aytib o'tadigan bo'lsak, asosan YouTube'dagi faoliyatingiz haqida bo'ladi, ikkinchisi hayotiy savollar. Demak, boshlaramiz. Sizning ayni damda o'zi YouTube'da bizga tanish bo'lgan kanallaringiz Fezod hamda Money Club. Biroq asosiy savollarimiz ham Money Club haqida bo'ladi. Fezod kanali haqida bo'ladi. Demak, birinchi savolimiz biroz siz uchun chalg'ituvchi bo'lishi ham mumkin. Tasavvur qiling, 21 iyun 2019 yil. Nima bo'lgan shu kunda? Kanal ochganmizda, o'sha payt ochilgan kanal. Ha. Yuzda ekan. Atayim bu chalg'ituvchi savol edi. 23 adashmasam 23 iyunda birinchi videoyingiz joylangan. O'zi kanal ochishdi, u igrovoy yo'nalishda ochishdi. Nimasi? Ideyasi undan oldin kelganda, o'zi 2017da ochmoqchi edim, o'zi aslida 2017-yilda. Lekin o'sha paytda menda normalni yaxshiroq telefon ham yo'q edi, kompyuter ham normalni yo'q edi. Birinchi navbatda ishlash uchun normalni telefon kerak, yo bo'lmasa kompyuter kerak, boshlanish kerak. Menda ikkalasi ham yo'q edi boshida. Shunga boshlamadim. Bu paytlari sal orqaroqqa cho'zib, shu bilan 2019-dan to'g'ri kelib qoldim. Xudoga shukr, boshladim. Hozircha yaxshi mana. 1000dan oshiq obunachi bor, normal. Mashalloh. Sizga nima turtki bo'lgan shu yo'nalishda ish boshlashingizga? Nega, Saidak aka, qarang. Bizda hozir men hech kimga aql bermoqchi emasman-da, menga emas, aql berish. Bizikilar kim yo'q qilishmaydi-da. Masalan, mana shu mavzu yo'q bizda YouTube nimamizda. YouTube o'zbek YouTube'da yo'q, mana shunaqa mavzudagi kanal. O'ylab ko'ring-da, masalan deyapman-da. O'sha mavzuda ish yuritish tayyor mavzuga o'tadi. Ya'ni masalan, konkret hozir bo'lib turgan yeb turgan deymizmi, masalan, qo'pol qilib aytganda yeb turgan mavzuli kanallar ochiladi. Masalan, har xil yangiliklar, diqqat cho'plar, buni ko'ringlar, o'o, dahshat bo'lib ketdi, portlab ketdi, shunaqa narsalar. To'g'risida Saidak aka, asosan shunaqa. Va o'sha paytda men ochgan paytimda yo'q edi igrovoy yo'nalish. Men hech nima yo'q umuman. To'g'ri. Bor edi, men oldindan kuzatganim bitta Us Gameplay degan kanal bor edi, bitta. Men o'shani ko'rganman. Konkretni
o'sha bola oldindan ishlardi, lekin promotorlar yaxshi emas edi, podpischiklar. Короче, kanal раскручен emas. Adashmasam shu sizni ha. Adashmasam shu sizdan so'ng shunday rivojlanib ketdi o'yin kanallar, to'g'rimi? Ha, o'shandan keyin boshlandi. Bitta ochildi, ikkinchi ochildi, uchinchi ochildi, to'rtinchi. Hozir ham shu bosib ketgan. Ha, to'g'ri. Yo'naldi. Boshqa mavzular ham tiklayapti, saydaklar. Mana shunday hozir qilaman desa. Agar bo'sh vaqtim bo'lganda, xudo xohlasa, shunaqa mavzular bor, shikalatman degan. Yiydida konkret, agar yetkazib beraman. Bo'pti, unaqa mavzu, lekin unaqa o'tishmaydi. Nimaga? Yemaydi, ko'tarish qiyin. A bu chi, bu osonmikan ko'tarish? Bu igrovoy mavzu. Kanal hozir tiklib ketdi kanal. Hammasi ham yeb yotgan yo'q. To'g'ri. Shuda? O'zi asli Fezot degan nomni nima sababdan qo'ygan? Nimani anglatadi nomi? Nega aynan Fezot? Hech narsa anglatmaydi. Unaqa so'zi o'zi yo'q-da. Fezot so'zi yo'q. Yandex'ga yozing, любой, masalan, so'zlarning ma'nosi bor kitoblar bor. O'shanaqa kitoblarni qochib qarang, unaqa so'zi o'zi yo'q. Va o'zi o'ylab topgan so'zlardan biri. Chiqanaqa ma'no ham yo'q, prosta qisqa, jarangdor, esdan qoladigan so'z bo'lgani uchun o'sha so'z qo'ygan Fezot. Ha. Chinarli. YouTube'ga kirib kelganingizdan so'ng nimalarga erishdim deb o'ylaysiz, nimalarni yutqazdim deb o'ylaysiz? Endi saydakman, bu narsaga erishdim, Xudoga shukr. Kam bo'lganim yo'q. Uylandim. Kompyuterlar. O'g'lim bo'ldi. Yo'l yapman, xudo xolasi. O'sha odam o'qiganman, hakam 85-yil, oliy ma'lumotli tarbiyachi. Men o'qimagan. Sharoit shunaqa bo'lganda, menga to'g'ri kelganda endi sal u hammada bo'ladi, hammani uyida bor narsa. Bor payti bo'ladi, yo'q payti bo'ladi. Endi men shunaqaroq paytga to'g'ri kelib qolganman. Nolimayman, Xudoga shukr. Hech kimdan kam emas, va любой oliy ma'lumotli bo'lib kelsa, men undan kam emas. Ortiq bo'lsa, ortiq turman, lekin kam joyim yo'q, Xudoga shukr. Hurmatimiz borli bo'y joyda, bo'y davlat kalxona idora tashkilot bo'ladi. Normal bo'ldik, Xudoga shukr, kam bo'lganim yo'q. Endi hammasi harakatga bog'liq ekanda, baribir saydakman. Ha. Men bundan bir necha kun oldin 12 soat stream qildingiz, juda ham tam verdim, ochiqchasiga aytsam. 12 soat stream bo'ldi. Savolim shundaki, o'sha vaqtda bir umuman ko'zingiz og'rigan yoki bo'lmasam bir bosh og'riqlari bo'ladimi, bo'lmaydimi? Saydak, bari qarang, siz 12 soatni ko'ribsiz, men 24 soat qilganman. Stream qilgan to'g'risi. Mana kanalimdagi biladi, 24 soat haqiqatdan stream qilgan. O'zlarim qonga to'lgan rasm bor menda. 24 soatdan keyin hozir ham kompyuterda turibdi. Kanalda bormi yo'q? Nima o'char, agar topsam hozir qayerdadir yo'q. Konkret nima, ko'zim qonga to'lganda 24 soatdan. Ishlab bosh shunaqa og'riydi. Endi o'ziga yarasha plus tarafi ham bor, minus tarafi ham bor. Unaqa o'tirmas kerak o'zi. Prosta shunaqa qo'ydim-da, men gapirdim, gapirgandan keyin qilish kerak. Zirinigan ta'siri bo'lsa kerakla mumkin. Albatta, mana masalan ko'zim hozir minus 175 mana ko'zimda. Zirinyapmas. Bosh og'riydi har kuni kechqurun, konkret bosh og'riydi. Bitta balol qaq bo'lsa, har kuni kechqurun bitta balol urmasam, o'sha bosh og'riydi-da. Bo'ladi, har xil informatsiyalarni qabul qiladi miyaga. Video qo'shgandan keyin mana bitta yomon odatim bordi. Yomon mu, yaxshimi bilmadim. Kamuka, kimga qana?
Ben her bitti komentariyeni okup çıkamanda o şey komentariyeni cevap verip çıkamadım. Bunun içi de negatif ne yazıladı yazarım var, pozitif ne yazıladı yazarım var. Hayatımda zor geliyor, başka komentarım var. Su ketedi geller var, o neden ketedi yok, o neden ketedi geller var. Hamasını okup çıkamam, bir tarafta yaşı, yani gitme, informasiya gelen kıtın yaman. Şu bile boş, oğruşu boş, deyip de kesinlikle. Şuraka joyları yan var. Qadirdonlar ko'ryapsizlarmi? YouTube'da ishlashgan o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor do'stlar. Ayrimlar o'ylaydi, YouTube'da ishlatganlar pul topyapti, ular bekarchilik. Har xil o'ylaydiganlar haterlar deb qo'yadi. Shularga aytmoqchiman. Xo'p, davom etamiz. Shu yo'nalishda yoki bo'lmasa umuman YouTube'da yo'nalish endi topish, ya'ni pul topish degan gapiring. Ha, bo'ldi mana. Bu yo'nalishda YouTube'da ketayotganingizda kimgadir motivatsiya olish uchun biror kanalni ko'proq kuzatadiganingiz bormi yoki boshqacha aytganda raqib deb hisoblaydingiz? Yo'q. Qarang, saydakman. 2013'da boshlangan bo'lsa, 2013'da o'zi asli qiziqish boshlangan bo'lsa, 14-15 paytda yo'q edi-da, faqat o'rislar bor edi. Men o'rislardan ham men o'zimga oladiganim yo'q edi. O'zbeklardan ham hozir bor igrovoy kanal bor, normal gap yo'q, lekin man ularni nima o'zimga yo konkurent yo bunaqa ko'rish yo'q. Shogirdlarim bor mani, o'zingiz yaxshi bilasiz, mana igrovoy tematikada yonimda o'ynaydiganlar eshitasiz, mana xudoga shukur zo'r yuribdi. Agar man kimnidir konkurent ko'rib yo bo'lmasa to'xta, man buni chiqarsam hozir manga vaqti kelib ko'tarilib kelsa manga konkurent bo'ladi. Unaqa narsa yo'q manda. Unaqa o'ylash yo'qda manda. Tushunarli. Ayni damda agarda sir bo'lmasa YouTube'dan topayotgan daromadingiz qancha? Endi har xilda, bir xil emas. O'rtacha hisob. Har xil. To'g'risi ma'lum. Sir bo'la qolsin. O'zi to'laydigan. To'rayapsiz, o'zi to'laydigan. To'g'rimi? Yo'q, prямой reklamani. Yo'q, reklamadan tashqari monetizatsiyani o'zidan. Ko'pchilik qiziqadi monetizatsiyani, ko'proq pul topadi deb o'zimga ham ko'p savol berishadi. Shu narsaga hozir oydinlik kirib ketganimiz yaxshi deb o'ylaymanda. Bo'ldi, eshiting. Hammasini men sizga to'liq tushuntirishga harakat qilaman, saydak. YouTube o'zidan Facebookga tushadigani data 170, 180, 200, 250, 300 gacha. Shunaqami? Gacha. Bir oy bo'ladi 150 bo'lishi mumkin yoki 100 bo'lishi mumkin. Ikkinchi oy 175 bo'lishi mumkin. Uchinchi oy 200 bo'lishi mumkin. Shunaqa. Endi qarang, mana rasxodlarni aytaman. Siz dohodni aytyapsiz. Endi mana rasxodlarni aytib chiqaman. Preview bor. Videoni ustiga yasaladigan preview bor. O'shani 300 rublga yasadim. Jasurbek official degan kanal bor. Taniyman. O'chakka beradi menga. 300 rubldan yasab edi. Har kuni bitta video bor. Как положи. Keyin bir oyda uyimiz svet, gaz, suviga 1 million so'm pul ketdi. Pul ketdi. 1 million so'm o'rtacha. Undan tashqari, endi qarang, eshitib turing, boshlanishi bu. Undan keyin xarajat bor. Masalan, yemish, ovqat, go'sht, un olinadi, uyga mayda tushdi. O'shasiga, kami 1 million unga. Tasavvur. Keyin o'g'ilcham bor. O'g'ilchani pampersi bor, olinadigan narsalari bor. Unga ham qo'shimcha. Ham yaxshi ketadi. Mana oilali inson, oilali bo'ldi, juda ham yaxshi biladi-da bu narsani. Unga ham yaxshigina ketadi. Men hozir plyusda emasman Facebookda ko'rish. Facebook qachon plyusga chiqadi? Qachonki unda obunachi 200 ming, 300 mingdan oshgandan keyin. Tushunarli. Shungacha yuradi eski YouTube-amiz. Ayni damda kanalingizda adashmasam 42 mingdan biroz oshiqroq obunachilar bor. 43 ming. Yaxshi. Ko'z tegmasdan albatta. 50 mingga yetganda biror-bir narsalar uyushtirish, konkursmi, qiziqarli loyihalar uyushtirish niyatingiz bo'lsa kerak, to'g'rimi? Da, bo'lmasa. 50 mingdan nasib 24 soat stream bo'ladi, yana bir marta. 24 soatmi?
Fayl. Bu sefer endi sal nima qilaman deb bo'lib qo'yaman. Masalan, oldingi safar 24 soatni bittada qilgan bo'lsam, YouTube obrabotka qilmadi-da uni chiqargani yo'q. Bu safar o'sha 24 soatni 12 soatdan bo'lib chiqaraman. Masalan, 12 soat bo'ladi, 12 soatni to'xtataman, yana bitta bo'lsa. Shunda YouTube obrabotka qiladi. 24 soat Mana o'zingiz YouTube o'zini nimasi bor-da, normasi bor-da. 6 soat, 6 soatdan o'tadigan bo'lsa, obrabotka sal nimaroq bo'ladi-da o'zi. Muammo bo'lishi mumkin obrabotka. Lekin 12 soatmi, obrabotkasi muammo bo'lgani yo'q. Bir kunni ichida chiqarib ber obrabotka. Bu safargizni qanday joylamoqchisiz unda 24 soat? Oddiy shu aytaman, 12 soat bo'ladi. Yana bitta bo'lsa ham bo'ladi. Yangi. Tushunarli. Ikki qismga bo'linadi. Tushunarli. Ha, o'sha normal bo'ladi. Sholpilab qolmaydi. To'g'ri. Lekin sizga yarashaveradi deydi-yu. Bu hayotda nimani o'rganib bo'lmaydi-yu, nimani o'rgatib bo'lmaydi deb o'ylaysiz? Hayotda deysizmi? Ha, hayotda. Hayot savollariga o'tib ketdi bu yoqqa. Bilmasman, saylaklar. To'g'risi bir narsa deya olmayman, chunki o'rganib bo'lmaydigan narsani o'zi yo'qda, odamni o'ziga bog'liqda o'rganish, o'rganmas. Agar o'zida bo'lsa, u xohishi bo'lsa, harakati bo'lsa, bu narsani o'rganadi. Masalan, bitta narsani tushuntiraman sizga. Biza 2016-2017 men armiyaga ketdim-da. Jizzaxda aviatsionniyda armiyada keldim. Biz bilan ketgan bolalar, masalan, ketishdan oldin deb yurgan bolalar, otasini, onasini erkak toyib o'lib yurgan bolalar, kelganda shunaqangi zalatoy xona bo'lib keldi. Chisti uyim, joyim, harakat qilaman, o'zim mustaqil ishlayman deb shunaqangi yorib keldi shular. Men kelgan paytda bolalar uyiga qochib ketadi shekilli deb. Lekin konkret chidashdi shukur. Hozir zalatoy oltin mashin. Yurishdi bolalar, telefonlashib turamiz. O'rganib bo'lmaydigan narsani o'zi yo'qda, prosta odam o'zida bo'lishi kerak. Odam loy bo'lsa yuraveradi, shunaqa ekan. To'g'ri aytasiz, gapingizga qo'shilaman. Lekin nima deb o'ylaysiz, sodda dillikni ham o'rganib bo'lmasligi yoki bo'lmasa birovga o'rgatib bo'lmasligi mumkinmi sodda dillikni? Odam o'zida bo'ladi bu narsa, saydaymi? Masalan, sodda sodda inson qanaq o'rgatadi? O'zi sodda. Odam masalan, yiqiladi, yiqiladi o'sha sodda dilligidan. Uchinchisida o'ylay to'xtadingiz. Men nima bu? Yerda yotgan ko'zi ko'rmaganmi men? O'rganadi u, shunaqa. Aytyapman-ku. Hayot o'zi o'rgatib qo'yadi, saydak bir to'g'risi. Vaqt o'tishi bilan. Bundan chiqib turibdiki, savolning javobi ham sodda dillikni birovga o'rgatib bo'lmaydi, o'rganib ham bo'lmaydi, odamni o'zida bo'ladi. Shunday. To'g'rimi? Ha, shunaqa fikrlar. Fikrlashib shunaqa, ya, men endi ja hayotni ko'rib qo'ygan odamdek gapirmayman, men. Bu hayotda inson zotiga nima tinchlik bermaydi? Hozirgi zamonda pul. Pulda eng asosiysi deb o'ylayman. Chunki hozir mana YouTube'ga kirayotganlar gram qiziqishi yo'q o'zini, kerak bo'lsa. O'zini majburlab kishdi. Menda masalan birinchi navbatda o'zim yaxshi ko'rganim uchun qilaman shu ishni. O'zim yaxshi ko'raman. Gap pulida emas. Men masalan Facebook hozir minusda yuribdi-da, minusda. Menga normal foyda olib kelayotgani yo'q. Endi
tushadi to'g'ri. Tanatdan yo bo'lmasa boshqa nimadan tushadi, lekin u ham doshi mening minuslarim ko'proq. Chunki birinchi navbatda qarangda, kompyuter oldim, men faloncha millionga kompyuter oldim. Kamera, web kamera oldim, mikrofon oldim. Освещение oldim, mana yuzimni yorib, yorug'roq ko'rinish, yaxshiroq ko'rinish. Narigi kanalga bu narsalar shart emas, tushunyapsizmi? Oddiy bitta noutbuk bilan ham ishlasam bo'ladi. Lekin mashi yo'naltirib qilaman deb bo'ldi. Foyda uchun emas, biroz o'zim qiziqqanim uchun. Ha. Hozir birinchi yangi kirganlar yoki kiryotganlar, men ularga menga emas, ularni nima? Ularni bir taniyatga berish yo ularni nima desam, gazlash deydi, boshqacha aytgan. Menga emas, o'zida bo'ladi-ku. Prosto men o'zim fikrimni aytyapman-da. Birinchi navbatda pul. Mendan so'raydi, men bittasi yozyapti, men Telegram har kuni yozishadi. Qarat aka deydi, men mana shu kanal ochmoqchiman deydi. Oyiga deydi, qancha pul ishlash mumkin? Yigit to'g'ri oldim, u qana qilinadi. Qachongacha qilinadi? Montaj zo'ri, ovoz yozish zo'ri. Birinchi navbatda pul, qancha pul ishlasa bo'ladi? Aytdim, manzilda adashding bratishka, agar shunaqa nimang bo'lsa, sen vabshe ishlamaysan. To'g'risida, dardi pulda-da, birinchi navbatda pul. Ko'pchilikda shunaqa-da, Akbar, Saidakbar to'g'risi. Ha, to'g'ri. O'zgartirib bo'lmaydi. Yana ayrimlar ham aytib qolishadi, uni qanday yechib oladi, qanday qiladi deganlar ham ko'p, misol uchun. Ha, shuda, oldim, o'yla, oldim, masalan, kanalni ochish. Ochishdan keyin uni chiroyli bezash o'yla, obloshka, avatarga ishlash o'yla. Undan keyin montaj qilish, ssenariy yozishni, ovoz tushishni, sifatli ishlashni o'yla. Yo'q, u qancha pul ishlaydi kerak. Nafas olib ol, bechara yosh bola, u kanal hali endi ochildi. U darrov pul ishlash o'ylayapti-da uni ortasida. Bo'lmaydi-da shunda. To'g'ri aytasiz. 100% qo'shilaman. Shunaqa savollar juda ko'p bo'ladi. Haliga hali kanalni ochmagan, nomini hali kiritmagan, prosta o'ylab turibdi. Endi sirasi pulni qancha qanday topadi, qanday tushadi, qanday yechib oladi, shunaqa savollar berishadi. O'yinlaringizda asosan PUBG Mobile, yana GTA 5 shunga o'xshash o'yinlar bo'ladi, lekin ko'pchilikni qiziqtirsa kerak bu savol. Nega sizda futbol kam yoki yo'q desam bo'ladi? Boshida bo'lsa kerak edi, lekin hozir kam, nega? Nima kam? Futbol. Futbol, ha. Futbol, endi qarang. Saidakbar gap deyman. Sizga cho'tki javob beraman. Bizda yeydigan ikkita o'yin bor. Bizda mana shu o'zbek YouTube'da igrovoy tematika bo'yicha ikkita o'yin yeydi konkret. Birinchisi PUBG, ikkinchisi GTA 5. Mana ko'ring, mana kanalga kiring, shundan kanki yoraveradigan o'yinlar bor. Budjeti milliardlarni tashkil qiladigan o'yinlar bor. Sikini ko'rmaydi u narsa. Chiqarib ko'ryapman, shunaqangi yoraveradigan narsalar, shunaqangi yoraveradigan o'yinda u. Mani ham chiqargim keladi u. Saidakbar to'g'risi, man Steam'dagi akkauntimda man $300 yaqin o'yinlar bor. O'sha общий summasi $300 tashkil qiladi-da shu o'yinlar. Man olib qo'yganman, oldindan taqlab olib qo'yganman, shunaqa o'yinlar chiqaraman. Lekin ko'rishmaydi u shunaqa o'yinda. Grafika dahshat. Vizualizatsiya etgan narsalar bor. Dahshat vashi, suvuq, yoraveradi shunaqangi o'yinlar. Ssenariysi tutib tashlaydi o'yinlar. Lekin ko'rishmaydi. Bolalar, masalan, hozir yoshlar ko'radigan. Ha. O'yinlar ko'radiganlar o'zi yoshlar. O'shanaqa o'yinlarga qiziqmaydi. Aytyapman, ikkita o'yin. PUBG Mobile, keyingi tag. O'sha uchun hozir kanallarda bosib ketgan. PUBG Mobile, stream qilamiz, yorib qo'yamiz, lobby qilamiz. Shunaqa. Futbol men chiqaraman, nega xudo xohlasa chiqaraman. Menda bor PES 2020 bor, eFootball PES 2020 xudo xohlasa chiqadi. Nimada bor reza, xotiraman, men o'xshataman uni narsani. Pezot kanalini kuzatuvchilari, sizlarga mana yangilik, tez kunda PES 2020 inshaalloh. So'rashadi-lek, so'rashadi, so'rashadi. Bo'ladi, xudo xohlasa. Achchiq.
chiqaraman bir ham. Ha. Ko'zdan ham o'tkirroq degani nimani tushunasiz? Nimadan? Ko'zdan. Ko'zdan o'tkirroq so'z bor-da mana. Yana nima bo'ldi? Gap bor-da, gap. Shu masalan bizda armiyadan juda ko'p narsa o'rgandim, juda ham ko'p narsa ishonaman. Bitta serjantimiz bor edi, serjant Qoshbek degan. Samarqandli aka-xon. Shunaqangi gapirib qo'yardi voyaga bordi. O'qsiz o'chirib qo'laveradi. Qoshbek oldiga masalan 4000, 5000 ta odamni mashaqqa qo'yib qo'ysangiz, Qoshbek gapirtirsangiz, ertalab chichiq gapiradi-da o'sha Qoshbek. O'qsiga qarab o'tiraverasiz, nima qilayotgan? Nima derkan endi? Taomi qanaqa bo'lar ekan? Shunaqa gapga chechan odamlar ko'p bo'ladi, to'g'ri. Gapga chechan odam o'sha shunaqangi zo'r gapirar, gap bilan odamni motam qilar, yedirib tashlar. Xolasa kayfiyatni ko'tarar, xolasa kayfiyatni buzar. Shunaqangi cho'zdon gapdan odam edi. Dahshat bosh. Shu do'stingiz nima bilan shug'ullanadi hozir? Bir san'atga kirdi, san'at. Serjant bizga qaragan odam bu katta. 77. Odam bu. Ha, u katta odam. Bilmadim. Ha, katta odam. Aytayapman-ku, xizmatda o'sha joyda bizga qarardi-da o'sha serjant Toshbek. Zo'r odam. Ha, men zo'r odam edim, zo'r odam, tirik. Nima deb o'ylaysiz, hayotda aqlga qarab ish tutgan yaxshimi yoki yurakka? Albatta, aqlga qarab albatta. Aql hamma narsani hal qiladi. Masalan, o'ylab ish qilsangiz, unadi ishingiz. O'ylamasdan ish qilgan odam uzoqqa bormaydi. Loy bo'ladi. Shunchaki loy. Aliga asosan yurakka qarayman deb misol uchun ikkita sevishganni hisobga oladigan bo'lsak, yurak biri bunga yetishaman deydi, biri bunga yetishaman deydi, lekin o'ylamaydi, ota-onasini norozi qilyapti. Shunga o'xshash narsada, to'g'rimi? Saydakbar, u mavzu bo'lsa, qaranglar, bitta maslahatda sizga. Men to'g'risini aytamiz. Hayotda shunaqangi ko'p xatolarni qilganman, boya mavzu sevgi muhabbat deyapsiz. Loy narsada konkret. Yoshlar ko'pchiligi mana 18, 19, 20, 22 yosh atrofida va ayni bor. Mana o'sha payt ayni gapman. Ko'p vaqtim bekorga ketdi. Kerak emas narsa, вообще. Vaqt keladi. Oyoqqa turish kerak. Birinchi navbatda bu erkak kishi oyoqqa turish kerak, ota-onasini boqadigan darajada. Ko'nglidagi orzuidagi narsani olish yetgandan keyingina u mavzuni o'ylasa bo'ladi. Lekin masalan kollejda o'qib turib, shu bunarni topmasam, numeringni ber, kech kuni gaplashib, o'lim qol bo'lmaydi narsa bor. Bekorga vaqt yo'qotishda. Ha. To'g'ri aytasiz. Nakat deb o'ylayman. Agar aynayotgan bo'lsangiz, saydakbar yuzingiz ne yuboring, res. To'g'ri aytasiz. Hozir ishlang, hozir harakat qiling. Keyinchalik bo'ladi. To'g'ri. Hammasi o'zi bosqichma bosqich amalga oshiriladi. Ha, masalan, vaqti bor, o'zining o'rni bor. Faqat shoshmang. Shoshgan odam uzoqqa bor. Shoshgan odam yeb qo'yadi. Xo'p. Fezot, uzr, Turfa olam kanalini ochilishiga kim sababchi bo'lgan? Ya'ni siz ochgansiz-da, to'g'rimi? Ha. Ochganman, Turfa olam o'zi aslida o'zim shu yo'nalishda boshlamoqchi edim o'zim. Keyin aka-xon o'choqlari ishsiz yurganda, biroq ishsiz yurganda ishi bor edi, ishsiz emas. Oyligi yaxshi emas. Domla bo'lib ishlar, o'qituvchi, domla emas, o'qituvchi.
bizda domilla deydi, bizda mana kollej o'qituvchi bilan domilla deydi. O'qituvchi bu ishlardi. Oyligi yaxshi emas. Kanal ochdi. Endi boshida aytdim, brat, masalaga masalaga yo'naltirishdi, masalaga desak bo'ladi, shutirib chiqdi. Keyin ishonmadim men. Qanaq bu topchi bu? Gapi yolg'ondan gapirma, buni iloji yo'q. Aytdim, o, akasi meni ko'rgan, va, o, aytdimman. O'tiraman, konkret javob, bu yoqdan o'tiraman. Xo'p, okey. O'rgatdim, akasi montaj deb, shantaj bo'ldi, hamma narsani o'rgatib. Sekin 2016'dan keyin armiyam to'g'ri keldi. Armiya endi o'xshiydi deb o'ylamayman, o'xshab qoldi. Armiya topshirdim, bankomatlar, doktorlar o'tirib, o'xshamaydi deb o'ylagan, o'xshadi. Keyin hamma narsadan o'rgatib, cho'tki qilib armiyaga ketdim. Keyin armiyada bir telefon qildim. 4-5 oy o'tgandan keyin uyda brat bilan brat keldi. Ha, nima gap? Bo'lyaptimi desam, o, brat, ishga 45 mingdan oshdik o'sha. Bu yosh siz karabga, chet tarafga qarab ketyapti ekanda, yugurib. Kelgunimcha o'sha 90 mingdan oshgandi, kelganimizdan, kelganimdan keyin 100 mingdan oshdi. Keyin Gunobga keldi. Qarachi, normal bo'ldi. Haligi o'sha Gunobga ko'pchilik menga ham savol berishadi, shuni mendan kattaroq odam aytsa yaxshi. O'sha Knopkani ko'pchilik savol beradi-da, sizning adresingizga keladimi yoki o'sha Amerikadan qayerga adres belgilagan bo'lsa shu yerga keladimi yoki o'ziga keladimi degan savol beriladi. Ya'ni o'zingizning manzilingizgami yoki o'sha haligi asosan oladigan joyga keladimi deydi. Qarang. Turchiskiy studiyada 100 mingdan oshganingizdan keyin, 100 ming obunachidan oshgandan keyin, obuna 100 ming obunachi bo'lgandan keyin emas, 100 ming obunachidan oshgandan keyin Turchiskiy studiyada mashinaga joy ochiladi. Kichkinagina tepa. Brat, mashinaga, congratulations. Sizni tabriklaymiz. Yorvordingiz, 100 mingtadan oshib ketibsiz, sizga podarkamiz bor. Qani mashinaga kiringda adresingizga yozib yuboring degan gap chiqadi. Okey, nuqta yulduzlar, siz bilan birga deysizda, o'shanga bosib kirasizda, adres yozasiz. Adres, zip kod, qaysi shaharda yashaysiz, telefon nomer yozib bosib yuborasiz. Oldin 1 oy ichida jo'natiladi. Hozir 3 oydan keyin jo'natilyapti o'sha narsa. 3 oydan 6 oygacha bo'lgan vaqt ichida yetib keladi. Oldin 1 oyda boshi yetib kelib, pulingizni olib, tirjayib rasmga tushib turasiz. Qo'rqmang, koronavirus deganlari chiqdi, keyin pochta xizmatlari rasvo ishlayapti. Endi hammasiga mana shu pandemiya degan narsa sababchi bo'lyapti-da. Qarang, hozir Knopka tomonga bir oldiga ketib qoldik, endi orqaga qaytamiz. AdSense ham shu tariqa bo'ladimi? Bavurjamday aytib o'tib ketdi senga shu haqida. AdSense ham shunaqa. AdSense ham shu 1 oydan 3 oygacha bo'lgan vaqt ichida sizga pin kod jo'natiladi. Pin kodni yozganingizdan keyin bankka borib swift shot ochtirasiz. Agar O'zbekistondan olish niyatingiz bo'lsa, Swift shot ochtirib, Swift raqamlaringizni, shot nomerlaringizni AdSense kabinet ichiga yozasiz. Keyin har oy oxirida minimalka, ya'ni 100 dollar yig'ilgandan keyin sizga jo'natiladi hisob. Har oy oxirida. O'sha, misol uchun O'zbekistondan o'zidan olsa bo'laveradi, to'g'rimi? Ya'ni odamlar ko'p aytishadi, Rossiyani belgilash kerak, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston bo'ladi. Lubo'y joydan olsa bo'laveradi. O'zbekistondan olsa bo'ladi albatta. Lekin bor-da, qarang-da. Biz banklar juda ham cho'tki ishlaydi-da, saviya darajasi. Balki mash videoni ko'rib qolishsa, mash videoni. Balki hali xudo xolasi o'zimni ham gaplarim bor bank xodimlariga. Cho'tki qilib nasib bitta video chiqaraman men xudo xolasi. Balki ko'rishsa deyman-da. Loyislar, akalar, mash bank xodimlari, Lubo'y bank nimalari, Milliy bank, Hamkor bank. Asosiysi milliy bank. Qarang-da, bular nima qiladi? Sizga pul kelib tushgandan keyin sizdan договор so'raydi. Договор degani, masalan, pul qayerdan kelib tushdi deymiz.
siz tushuntirasiz. Akasi, men blogerman, men YouTube'da ishlayman. Mashnaqa, mashnaqa. Reklama evaziga menga pul keladi. Qaro. Okey deng. Qani menga договор ber. AdSense договор bilan ishlamaydi. AdSense svobodniy, nimada? Svobodniy platforma. Boy odam o'z kanalini, o'z saytini ulashga haqqi ulay oladi. Sizga договор bermaydi. Kim bularga aytasiz shu gapni? O, akasi AdSense unaqa emas. AdSense bermaydi договор. Qayerda olib? Deysiz. Kim bu aytadi sizga? Sanda deydi faloncha vaqt. Договор olib kelsang, olib kelding, yo bo'lmasa pulingni qaytarib yuboramiz. Mashaka. Mani shogirdlarim judayam ko'p marta mashaka holga tushdi. O'sha odamga, o'sha bankdagi odamga tushuntirishga harakat sochlarim oqarib ketdi. Mana o mashnaqa bu! Mashnaqa narsa bu! Tushunyapsizmi? Договор bermaydi u! Desam, unda pul qana qilib keladi? Yo, zo'r ekan, saviya dahshatli. Siz o'qiganmisiz? Men o'qiganman. Savolni beryapti menga. Keyin, AdSense'da pastda confidentialnost degan narsa bor-ku, bilasizmi? Ha, ha, ha. Qonun qoidalari yozilgan. Men aytdim shogirdga, o'sha yerdan o'sha narsani kopiya qildim deb Wordga tashlab, print qilib chiqarib yuborib bo'ladi. O'shani olib kelib, mashina ichiga qo'yib, mana договор deb. Xo'p, dedi, olib kelib, topshirib olib qoldi boyagi. Shkopdan. Tasavvur qiling, sayt qonun qoidalari u. O'shani olib qoldi. Договор deb. Договор bermaydi. Loyda mochi taraf. To'g'risida bilmayman nimaga. Axir senga foyda qilyapti. Senga pul tushyapti, Pul tashasda ham ularga ma'lum bir komissiya oladi-da ular. Tushunyapsizmi? Ha, to'g'ri. Tushunyapman. AdSense ularga komissiyasi bilan tashlaydi. Ular komissiyani olib qolib, ma'lum o'sha pulni ko'rsatadi sizga. Keyin yetishda, masalan, nalichka qilib olishda ham protsenti bor o'zi. 1%, 1.5% protsent olib qoladi. Har tomonlama foyda, chetdan pul kelyapti O'zbekiston. Qisqa olish kerak. Shuni yaxshi qisqa olish kerak. Yaxshiroq. Qo'y, ana yo'qotib qo'y, ana o'qimagan bir uzr akalar ko'rib turganlar uzr so'rayman, lekin tup o'ylarni qo'yib qo'yishganda to'g'risida men jo'q ishlamaydi, vach nol. Menga switch tok kerak edi. Birinchi marta men ochgan paytda, switch tok. Menga switch tok kerak desam, nima u deydi? Mana Milliy bankda Xorazm viloyati Milliy bank Gurgan shahridagi Milliy bankda edi. Shunaqa deyishganda 2017 dami 18 dami deb. O'shanda bir marta switch tok ochtirganim borgan paytimda shunaqa degan. Nima u deydi? Va zo'r ekansiz va tushunadigan odam yo'qmi dedi. O'sha paytda shunaqa deyishgan. Endi balki hozir chayib ketishgandir balki, lekin hozir ham yaqinda yana o'sha договор so'rab nima qilishdi shogird deb. Ha. Qarang, hozir YouTube'ni foydasi bilan ziyonini ham bir sira aytib chiqdik. Endi shu YouTube'ni yangi hozirgi kanal ochish niyatida bo'lganlar yoki ochmoqchi bo'lganlarga tavsiya qilasizmi YouTube'ni? O'ziga bog'liq. Ular agar o'zida nimadir bo'lsa, mabodo qiziqish. Agar pul uchun ochmoqchi bo'lsa, akalar manzilda adashyapti. YouTube birdaniga boyib, u osmonga ko'tarilib ketadigan narsa. Yillab oqib ketadi kerak bo'lsa. Shunaqa odamlar bor, yillab yuribdi-da, hozirgacha mana akaxonlar bor. 82, 83, 81 yil brandlar bor-da, bilaman. Hozirgacha kerak bo'lsa kanalni ko'tarildi. 2 yildan beri yurgan odamlar bo'lgan. O'zida nima yo'q-da, to'g'risi, omadga ham bor-da. YouTube'ga kirding, kanal ochding, video qo'shding. Ketding osmonga qarab deganmasdi. Shunaqa joylari ham bor-da, saylakman. Men hozir hech kimga sal YouTube'ga kirsang, kuchayib ketasan deb ayta olmayman. Hech kimga sal YouTube'ga kirsang, kuchayib keta olmaysan ham deya olmayman. Chunki YouTube hech kim bilmaydi bunda. Masalan, bitta kanal birdan o'tirib ketdi. Bitta kanal yillab o'tirib qolishi mumkin, hech narsa bo'lmasa. Bo'lmaydigan bog'liqda.
Tushunarli, to'g'ri. YouTube'da albatta o'zgarcha qiyinchiligi ham bo'ladi va albatta nasib bo'lsa balki ko'tarilib ketish imkoniyati ham bor. Barchasi o'ziga bog'liq, shunday, to'g'ri. O'ziga bog'liq albatta. Hozir G'ayrat aka asosiy savollarimiz nihoyasiga yetdi. Endi blitz savollarimizga o'tamiz. Bilsangiz kerak blitz savollarni, to'g'rimi? Fezot kanali, Fezot yoki Money Club? Fezot. GTA 5 RP yoki GTA 5? GTA 5. PUBG mi yoki GTA 5? GTA 5. Futbol yoki UFC? UFC. Conor yoki Tony? Endi bu savolni bermasam bo'lmaydi. Barsa yoki Real? Real. Bunda oldingi mehmonlarimiz ham barchasi Realni tanlab kelishyapti, eng qizig'i. iPhone yoki Real zo'rda bari. Menga gapirmadim akalar, ko'rib keldim. Men gapirgani bir o'naki. Ya'ni so'kib o'tirmayman. Bo'l, to'xtadi yerda o'qing. Ha, prosta menga yoqadi. Real, bu anlat. iPhone yoki Galaxy? Galaxy. Million yoki Design? Ula, ana Koyanchiklar? Qiziqchilar, qiziqchilar. Design. Hop. Gamerlar, Azik yoki Bekjan? Chalasi ham mana, chalasini birdek ko'raman, to'g'risi ham bittasini tanlab tanlash qiyin, nakamas. Men chalasini ham birdek yaxshi ko'raman, chalasi ham shogirdim. Ularni ajratmayman, to'g'risi. To'g'risining saydakman. Ha, bo'l, siz tushundik. Oybek Qosimov yoki Rustam Rahmonov? Rustam Rahmonov bilan tanishmasman o'zlari bilan. Oybek Qosimov bilan bu gaplashganimiz juda ham yaxshi inson, juda ham maslahatlarni beradi qo'ldan kelgancha. Akaxon Xudo xolasi nasib bilan ko'rish niyati bor. Oybek Qosimov shuning uchun. Oybek Qosimov. Rustam aka, bilan ko'rayotgan bo'lsangiz, men sizdan nima yo'q. Prosta siz bilan tanishmasdan siz qanaqaligingiz bir bilganim uchun aytdim. Joyi sog' bo'lsin, aytaman. Xo'p. Davron Kabulov yoki Elmurod Haqnazarov? Kim? Davron Kabulov bilaman, aniq ikkinchisi kim? Dizaynda 5-chi a'zosi. A, u Davron Kabulov. Tanimayman men. Ozodbek Nazarbekov yoki Alisher Fayz? Ozodbek aka, nechta ya, bu siz kim bilan kimni solishtiryapsiz akasi? Qarang, endi bir-biriga biroz to'g'ri kelmasligi mumkin, lekin show biznes olamidagi eng kuchlilardan desam bo'ladi. Sheral Jo'rayev, Sheral Jo'rayev yoki Yulduz Usmonova? Sheral Jo'rayev, qanishda u akula bilan lakka balik solishtiryapti, yedirib yuboradi u. Saydan, gözü alım yüzüzü yuvarayım. Endi biroz pastlaymiz. Zokirshoh Jo'rayev yoki Shohjahon Jo'rayev, aka-ukalar? Shohjahon. Shohjahon Jo'rayev. Konkret man bor. Ulib qolaman o'sha odamni eshitsam bor. Bitta xirgoya qilib beringdi, boshlab qol. Ha, man, yo, man, janin man. Oh, let's me. Dahshat, u san'at. Lubboy narsani chala oladi. Lubboy narsada aytib oladi. Shohjahon zo'r ko'rsam. Atam berim o'dim. Ochig'i menga ham Shohjahon yoqadi, ochig'i. Xo'p. Yo, Zohirshohim yomon emas. Zo'r Zohirshoh san'atni ham dars. Ular ikkalasi ham любой instrumentda qo'shiq aytib chala oladi. Ikkalasi ham zo'r. Gap. Lekin men birinchi Shohjahon taniyman. Shohjahon eshitganman, ko'rganman. O'shani bilaman. Zohirshohim
yaxshi uni ham eshitaman. Baribir Shohjahon yaxshiroq deb o'ylayman. To'g'ri. Hop, adashlar, Jahongir Otajonov yoki Jahongir Fozilxonov? Ikkinchisi nito aytdi. Jahongir Otajonov kanisi. Siz bunday narsa aytmaysiz. Siz komik aktyor bilan Jahongir Fozilxonovni ma qo'shchi deb bilmayman. Aktyor konkret komik yorib yuboradi. Rolga kira oladi konkret. Lekin qo'shiq aytdi. Xo'p. Choyxonamiz so'ngi onlayn choyxona haqida fikringiz. Javob olmadingiz, bir yaxshi o'ylabsiz. Yaxshi rejalashtiribsiz. Gap bo'lishi mumkin. Joy olmadingiz, bir harakatdan to'xtamang. Eng asosiysi ishlash uchun birinchi navbatda tishingiz qattiq bo'lishi kerak, konkret betondan bo'lishi kerak, tishingiz tishingiz nafaqat shpiyakdan, betondan bo'lishi kerak. Harakatdan to'xtamang, qop ketmang. Iloji boricha har 3 kundan yoki 2 kundan bir videolarni taxlang. Preview, ovoz, sifat, montaj, hamma narsaga e'tibor bering. Videolaringiz qanchalik sifatli bo'lsa, siz ko'tarilishingiz ham shunchalik oson bo'ladi. Maslahat, yana so'k o'tirmang. Albatta, rahmat shunday maslahatlaringiz uchun. Qayrat aka, qimmatli vaqtingizni ayamay, Umarjonxonamizga tashrif buyurganingiz uchun ham kattakon rahmat. Qadrdon do'stlar, sizlar bilan Zamon TV kanalidagi Umarjonxona loyihasi bo'ldi. Keyingi ruklarimiz uchrashguncha xayr-sog' salomat bo'lingan qolamiz. O'zingizni asrang. Xudodan sizlarga omadli va barakali kun tilab Zamon TV kanali. Boom.